Assalomu alaykum, Avto bozor obunachilari. Biz Qo'qon mashina bozoridan sizlar so'ragan mashinalarni 1-2 yillik e'tiborlaringizga havola etamiz. Hozir birinchi ko'rsatadigan mashinamiz Gentra do'stlar. 2019 yilda ishlab chiqarilgan oppoq rangdagi 3-chi pozitsiya Gentra. Yurgani 119 000 dedizmi? 113 000 ekan do'stlar. 113 000 yurgan 2019 yilda ishlab chiqarilgan. Mana 4-chi pokoleniya metan gazda qo'yilgan. Motor hadova korobka yaxshi minishga tayyor. Xo'p. Chara qo'yum sho'balon qo'yilgan, ko'rasizlar holatlarini. Kraskasi bitta karniza dedizmi? Bitta karnizida petnosi bor ekan, qolgan joylari toza deb aytib o'tyapti egalar. Xo'p. Mana. Bluetooth media tizimi, yo'q avtomat korobkasi hamda 3D ko'rilari, qolgan barcha detallari zavodskiy holatda. Bu narxini bilamiz, egasi nomerini aytaman. Kim agar mashina ma'qul kelsa, aloqaga chiqa olasizlar. Ustalik temir metal. Tayin ochish uchun bo'g'razmi, zapas balonlarigacha joyda turgan bo'lsa agar sizlarga. Aka, narxi necha pul buni? 13 000 nozgina beramiz. 13 000 kami bor, a? Kami bor. Kelishiladi. Qanchaga berilmadi? Qancha ko'rsa berib yurasak? Kami bor, telefon qilish orasin kelishiladi. Nomeringizni ayting. 91 kodi bilan 200 64 00 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Faqat naqdga berasizmi yoki barter variant qila olamizmi? Bankga bera olamiz. Bankga bo'lsa bera olamiz. 4000 5000 puli bo'lsa bankdan pul chiqa oladi. Hozir bersa. Do'stlar, Gentra'ni çok ko'rayin deganingizda 2019 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Birinchi pozitsiya. Kraskasi nima deysiz? Top toza. Yurgani? 37 000 38 000 probeyda. Gazi bormi yo'qmi? Gazlari bilan. Gazlari bilan. Injektorli 4-chi pokoleniya. Balon holatlari yaxshi, chiqimi yo'q. Narxi? Narxi 11,5. 11,5 kami bor. Hozir olib beramiz. Nomeringizni ayting. 90 293. 90 kodi bilan 293 39 29 ga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalaridan olasizlar. Aka, faqat naqdga yo barter variant kelisha olasizmi? Bizda 40 partiya. 40 partiya o'zingiz nomingizda, hujjatda muammo yo'q. Yo'q, o'zimiz bilganmiz bir qo'l. Hali variantga, barterga ham so'rashadi, ular bilan kelisha olasizmi? Ha, gaplasha olamiz. Telefon qilish orasin kelishiladi. Savdosi nechi? Aytamizmi? Hech pul bermaymiz. Şu 10800 berilmadi. 10800 naqdga berilmadi, qo'shganingizni beraman deyapti. Qiziqqanlar telefon qila olasizlar. Balon holatlari. Xo'p. Ha, mashina aytib o'tganimizdek, birinchi pozitsiya ko'ryapsizlar. 2019 yurgani mana 38269 yoki 13 ta rasxodigacha ko'rsatyapti mashina. Yozlari pokoleniya. Tonirovka orqa oynada. Mana 1-2-19. Aka, ruxsati bormi tonirovkani? Ruxsatlari bor ekan tonirovkasini. Ha, demak, tonirovkasi endi bir hafta o'tdi. Keyingi yilda mana shu paytigacha foydalanish imkoniyati. Bir yil foydalanamiz mana shu 100 dollarlik tonirovkadan. Oppog'ingizni ham aytib qo'yaylikmi, aka? Oqini ham aytib qo'yaylikmi? Oqini ham aytib qo'yaylik. Nimasi? Boshqa bo'ldi, boshqa variant. Agar oqidan minaman deganlarga oppog'i ham bor ekan akamizda. Yili qanaqa uni? 18-19. Narxi necha pul? Toza. 11 000 kelishiladi. Bu ham gazlari. Bu ham o'sha gazlari bor, kraskasi toza, yurgani. Yurgani 122 000 probeyda. Bu ham o'sha birinchi pozitsiyasidan. Qiziqqanlar o'sha video avvalda aytilgan raqamlarga telefon qila olasizlar. Bo'ldi. Qo'qon mashina bozorida navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz Lacetti 2010 yilda ishlab chiqarilgan deb aytib o'tilayotgan 10-15% joyi kraska deyilayotgan Lacetti do'stlar. Ko'rib turganingizdek mana bunaqa 1.8 avionli motorda metan gazda qo'yilgan mashinaga mana. Motor hadova korobka qanaqa? Kia amortizator. Aha. 220 dollar. 220. Rezinkalarni almashtirgan. Eshitdingiz do'stlar? Hadovlar yaxshi holatda deyilyapti.
balonlar mana almashtirilgan, charm qo'yumshoq balonga kraskasi 10-15% joyida, yurgani 300 mingdan oshiqroq ekan. Pozitsiyasi ikkinchi pozitsiya. Kiyani amortizatorlarni qo'yib qo'ydik. Deb aytib o'tyapti egalari. Mexanik korobka bilasizlar, ikkinchi pozitsiya mexanik korobka, chexol ko'rilar qilingan. 300 necha ming dedingiz yurgan? 334 mingdan o'tdi. Aka buni narxi necha pul? Narxi 7 mingdan ozgina tushib beraman. 7 sizni kanalingizdan telefon olsam bunga ustun. Ha, eshitdilar do'stlar, avtobozordan ko'rib telefon qildik desalaringiz. Akalar, hammasi arzon bo'lsin. Kelishtirib beramiz, telefon qilaversa. Demak, o'zingiz nomingizdan eshitasiz do'stlar, dehqon egalaridan ko'rsatyapman. 3 yildan beri o'zim minib yurgan mashina, kamkosi yo'q. Kamkosi bo'lsa ham remont qilib qo'ydim, deyapti, to'g'rimi? Ha, qilib olib chiqdim, aka. Qilib, minishga tayyor qilib olib chiqilgan mashina. 7000 kami bor kelishiladi. Faqat naqdga berasiz buni endi yo? Endi sharoitga qaraymiz. Agar 4000 puli bo'lsa, aka gap so'z yo'q, o'zimiz qo'qonlik bo'lsa, gap so'zi beriladi. Demak, qo'qonlik bo'lsa, agar ishonchli insonlar bo'lsa, 4000 puli bo'lsa ham u yerga kelishilgan holatda savdo qilinaveradi. Shunaqami? Shunaqa. Nomringizni aytib qo'ying. 99 kodi bilan 935 4570 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Aytib o'tganimizdek, egalaridan unaqa foydalanuvchi emas, o'zimiz mingan mashina telefon qilish orqali kelishtirib beramiz, deyapti. Sizni kanalingizdan qilsalar. Vallohi. Tushib beraman, undan ham. Bermaganingizni aytib qo'ysak bo'ladi, bunchaga bermadim. Hali erta savdo. Savdosi bo'lmadi. Ertalabda turibmiz, qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. Birinchilardan bo'lib olish imkoniyati bor sizlarda. Do'stlar, sizlarga ko'rsatadigan navbatdagi mashinamiz 2018-yilda ishlab chiqarilgan Gentra 1-pozitsiya. 100 necha ming dedingiz? 143 ming yurgan. Metan gazlar qo'yilgan. Kraskasi qanaqa aka? Orqa kanotida kapot, ikkita joyda, qolgan joy toza. Oldi qanotda kichkina petna o'chasi. Oldi qanotda petna o'chasi bor. Hop, yurganini aytdik, gazi borligini aytdik. Media tizimini ko'ryapsizlar, 18-yilgi Gentra'ni. Ha, bu yerda mana chexol ko'rik qilingan. Hozir narxini bilamiz, qiziqqanlar aloqaga chiqaroq savol. Ustali temir metan. Tagida mana zapas balon damperat ko'luch, qo'llarini ko'ryapsizlar. Ko'plariga e'tibor berasiz, almashtirilgan. Aka, narxi necha pul buni? 9,5 ming. 9,5 kami bor. Kelishiladi. O'zingiz nomingizda mashina. O'zingiz nomingizda, hujjatlarda muammo yo'q, xudo xolasa. Qanchaga bermaganingizni aytib olamizmi aka? Yo'q, hali bir asl shu savdo qilishmadi yopishdi. Telefon qilish orqali kelishiladi. Nomringizni ayting. 90 kodi bilan 305 44 34 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. 3 ko'prikda mashinasi, hujjatda muammo yo'q, kelishib olsanglar xudo xolasa bir kunda bir soatda hal bo'ladi. Gentra ishqibozlariga Qo'qon mashina bozoridan navbatdagi Gentra, ko'rib turganingizdek 2017-yilda ishlab chiqarilgan qop-qora rangdagi 3-pozitsiya Gentra. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi bor, petno. Qayerda? Qanotlarda. Kapot bilan qanotda petno bor, qolgan joyi toza, tekshirib olinadi. Yurgani qancha? Yurgani 120 ming. 120 ming probeyda. Navrotlari bor ekan, ancha-muncha faralar ko'ryapsiz. Faralar. Orqalar ham o'ptira. Xo'p. Yurgani qancha dedik? 120 ming probeyda. Narxi 12000 tushib beramiz. 12000 kelishtirib beriladi. 12000 kelishiladi. Faqat naqdga beriladimi yo barter variant so'rasa kelisha olasizmi? Kapital bank ham qilib beraman. Demak, Kapital bankdan kredit olib berila oladi. Mashina o'zingiz nomingizga o'tadi. Mashinani o'zini zalogga qo'yib turib, Kapital bankdan keragicha summa olinaveradi. Olinaveradi. Ma'lumot uchun nomringizni aytib qo'ying. 90 kod bilan 361 88807 ga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini ham egalaridan olasizlar. Hozir bir qator mashinani aylantirib, ko'rsatib qo'yaman. Kraskasini aytdik do'stlar. Charm qo'y yumshoq balonda ekan, bu yerda pultlari bor. Yuqorida lyuk, mashina 3-pozitsiya avtomat korobka. Hop, yurganda 120 ming deyishdi egalari. Bu yerda bluetooth media tizimi hamda avtomat korobkasi. Bu yerda mana ko'rib turganingizdek qilinish kerak bo'lgan narsalar. Gazlari pokoleniya ekan do'stlar, 4-pokoleniya, tonirovkalar ham bor.
1-2017. Yaqinda gina bir kommentariy o'qib qo'ygan edim. Yo'q, tonirovka emas ekan, uzr do'stlar, adashibman. Bu parda ekan do'stlar. Bu pardani ham shunaqasini qo'ygan ekan-ki, hozir o'zingiz ko'rasizmi, mana bu odam mana tonirovkaga o'xshab turadi do'stlar, o'zi aslida parda ekan. Xo'p. Yaqinda kommentariy o'qib qo'ygandim. 17-yilgi jentradan chiqaring degan-ki, mana do'stlar. Bitta uchrab qoldi, chiqardik. E'tiborlaringizga. Narxini aytdik, nomerlarini aytdik. Kimga agar mashina ma'qul kelgan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar, batafsil ma'lumotini egalaridan olasizlar. Do'stlar, Qo'qon mashina bozoridan navbatdagi mashinamiz Gentra 2014-yil ishlab chiqarilgan oppoqdan ekan. Birinchi paysa bu aka? Birinchi paysa. Texnik holatlari yaxshi. Nisbatan tayyor. Tampiyosi yo'q, xudo xolasa. Kraska toza, yurgani 244.000. 244.000 probeda. Metallari bormi? Bor. Metan gazlari bor. Narxi nechta bo'ladi aka buni? 8600 tushib beraman. 8600 kami bor, kelishiladi. Faqat naqd pulga berasizmi yoki barter variant so'rasa savdo qila olasizmi? Barter varianti ham qila olaman. Demak, barter varianti ham bor. Agar mana shu mashina ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar. U yog'i kelishilgan holatda savdo qilinaveradi. Nomeringizni qaytarib qo'yaylik. 90lik. 90 kodi bilan 507 5595 ga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalaridan olasizlar. Mashina 2014 ekan. Xo'p. Mana balon holatda yaxshi Magicar pultlari bor. Salonda mana aytib o'tganimizdek 3D ko'rinish jihoz Onunla multimediyali rol ve zavazkoy magnetofon ve gazını emulyatorlar. Bunun hem kamkosu yok. Minişe tayyor diye yaptı geleri. Narxini aytdik. Qiziq qala bo'lsa aloqaga chiqinglar. Batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Mana gazlari 100 talik temir metdan. 19 yil. Navro'z ishki bozoriga do'stlar, Qo'qon mashina bozoridan jentalarni bir chiroyli qilib Navro'z tunik qo'yilgani 2014-yil ishlab chiqargan ekan, ko'ryapsizlar. Qora bu, qop qora, lekin quyoshda tovlanib bir boshqacha cho'qqoqga ham o'xshab turibdi. Bu quyosh nurida tovlanyapti. Oldiga amerikanga qo'yilgan ekan-a? Amerikanga qo'yilgan. Yo'qda mana diska balon qo'yilgan. Ha, yana qanaqa o'zgartirishlar bor? Salon ichlari ham Navro'z. Ablisovka. Krasyasi qanaqa aka buni? Krasyasi toza, bitta krilantaydi, petnosi bor. Bitta krilantaydi, petno bor. 2014. Yurgani qancha aka buni? 239.000 yurgan. 1.5 abionli motorga 3-chi pokoleniya metan gaz qo'yilgan. Aytib o'tilgandek, oldiga amerikanga qo'yilgan, diska balon qo'yilgan. Ko'ryapsizlar, mana Osiyo diskalar qo'yilgan, razmeri 205 ga 55 16 razmerli diska balonda. Pulsari ham bor mashinada. Yurgani qancha? 250. Salon mana. Mashina ko'rib turganingizdek do'stlar, Pioneer magnetofon, avtomatik korobka hamda gaz emulyatori chexol ko'rida o'z davrida qilingan. Bu qanaqa 1 yevrami pozitsiyasi? 1 yevro. Shunga tonirovkani ruxsati bormi? Keyin aldi bordi. Gayi to'skuncha ruxsat. U ochilmayapti. Endi ochildi. Yo'da mana gazlari o'rab qo'yilgan ekan. Temir metan-a? Temir metan gazlari. Mana zapas balon temperaturaga joyida. Narxi necha pul deymiz aka buni? 10500 kami bor, kelishiladi. Faqat naqd kami yo'q, barter variant kelishsa bo'ladimi? Barter variant, bank. Demak, barter variant bank yo'li bilan savdo qilinaveradi. Mashina ma'qul kelsa, telefon qila olasizlar, u yog'i sizlar xohlagan to'lov usulida savdo qilinaveradi. Ma'lumot uchun nomeringizni aytib qo'ying aka. 91 kodi bilan 202 22 ga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni egalarining o'zlaridan olasizlar. Bermagan zotkorlaringiz bunchaki savdosi bo'pti, bermadi, buncha qilsa berar ekan deb. 9800 bergan o'zi. 9800 ga berilmagan. Qo'shganga beriladi. Qiziq qala aloqa chiqa olasizlar. 2014-yil ishlab chiqarilgan Gentra'ni oppog'i 3-chi pozitsiyami bu? 3-chi pozitsiya. 2014. Temir metan. Krasi toza. Yurgani? 250 ming yurgan. 2014 250 ming yurgan. Krasi toza deyilyapti. Xo'p.
Balonla bana yenge. Görüyorsunuz. Yukarıda lük. Üçüncü paketi. Yeni yermeyin telefon. Otomatik arabke. Zavatka çıkın. Kuruyu ortaya zolun ya. Yeni halatı yakışı. Mizge tayyar yaptı gelere. Tanirovkalar bor oynadı. Şunki kılın ya maşine. Şun izolatsiya kılın ya. Üstelik temir metan. Tayda bana zapas balondan bir adet gülü geçirdi. Kraskanın tozalığını ayırdı. Video avalıdı. Hozir bunu narxi bilan egasi nomerini aytamiz. Qiziqqanli aloqaga chiqib, batafsil ma'lumotini egalaridan olasizlar. Mana do'stlar, gaz orqadan ham ko'rsatdik, oldan ham ko'rsatib qo'yamiz. Motor qadovoy korobka yaxshi. Chiqim yo'q xudo xolasa. Oladi minadi. Narxi nech bo'ldi deymiz? Uni ham 10500 kelishlari. Ozgina kam. Kami bor. Bermagan zat olaylikmi? 97-dagi. 9700 naqdga berilmagan. Qo'shganga beriladi xolasa. Uja yaqinlashib qoldi. Kelib, 1-2 so'm qo'shib qo'lingizga qattiqroq qilsa beraverasiz, xohlasa. Ma'lumot uchun nomeringizni ayting. 91 kodi bilan 202 22 ga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni egalaridan olasizlar. Osorz bersa. Variant barter so'raganlarga kelishaveramiz. Realni xaridorlar bo'lsa bo'ldi. Realni xaridorlar aloqaga chiqarsa kelishaveramiz deyapti. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Gentrana dostlar, 2015 yılı ishlab chiqarilgani Qo'qon mashina bozoridan ko'rsatyapmiz. Mokri svetda, mokri asfalt deb qo'yishadi. Shunaqasidan 4 ta balon yangi ekan. Balonida chiqimi yo'q. 10 ta. Yurgani qancha pul? Yurgani 118000. 4-chi pokoleniya metan gazlar qo'yilgan. Kirasiya qanaqa? Kirasiyasi aka, ruchkani deb petnosi bor, xolos, kirasiyasi toza mashina. Ruchkanda petno bor, qolgan joyi toza. Tekshirib olinaveradi. Xo'p, salonlari. Mana. Avtomatik garovka 2015, chexol polik qilingan, gazlari 4-chi pokoleniya. Ana 100 metr. Hozir buni narxini bilamiz. Nomerini aytamiz, qiziqqanlar aloqaga chiqib olasizlar. Shunga bo'lmagan bu. Buni eng qiziq joy do'stlar, realni xaridorlar bo'lsa, pulidan yetmay qolgan joy bo'lsa ham, boshqa to'lov usullari bilan savdo qila olamiz deyapti egalari. Qiziqqanlar necha raqamga telefon qilishadi? 91 kod bilan 202 22 ga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalarini o'zlaridan olasizlar. Narxi nech pul deydi aka buni? 10,5 ming kelishlari. Savdosi bo'ldimi bu mana? Savdosi bir xafa bo'lyapti. Xafa bo'lyapti. Telefon qila olsa mashinasi kelishlari. Telefon qila olinglar. Mashinasi kelishlari. Kelasizlar, minaslar, kompyuterni ko'rasizlar. Ma'qul kelsa, endan keyin kelishlari. Lasettilardan bo'lsin deganlarga marhamat do'stlar. Qo'qon mashina bozoridan 2013 yil ishlab chiqarilgan Lasetti. O'sha oxirgi ishlab chiqarilganlardan ekanda. Klassikasi qayerlardaki? 2 ta qanot, kapot. 2 ta qanot, kapot. 3 ta detalda. Gaz bormi? Yo'q, metan yo'q, benzin. Benzin degan bo'lsa, bu 8 obyomli motor, benzinda. Xo'p, yurgani qancha bo'ldi? 230 000. Yurgan balon holatari yaxshi. Balonida chiqim yo'q, o'sha Kung Fu Koreyski balon. Xo'p, kraskasini aytdik, yurganini 230 000 dedik. Mana salonlarni ko'ryapsizlar, media tizim. Bu yerda mana mexanik korobkasi, pozitsiyasi nechchi edi buni? 2-chi pozitsiya. Motor qadovoy korobka yaxshimi aka? Chiqim yo'q-a, xudo xolasa. Chiqim yo'q, oladi minnat deb aytib o'tyapti egalari. Xo'p, mana orqadan ko'rinishlari. Mana zapas balonlari, pollarni ko'ryapsizlar. Shu orqalari butun soppa-soq, faqat ishga 2-ta kirillar dedingizmi? 2-ta kirillarda i kapotda kraska bor. Narxi necha pul deymiz aka buni? 7,5 ming o'tib beramiz. 7,5 ming kelishiladi. Ha, kelishiladi. Bugun qanchaga berilmadi aka bu? Qancha qo'sib beraverasiz? 6700 ga berilmadi. 6700 ga berilmadi. Demak, kompyuter 1-2 so'm qo'shganiga beriladi xolosa. Qiziqqanlarga nomeringizni ayting. 90-li. 90 kod bilan 509 22 88 ga telefon qilasizlar va batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olasizlar. Akamiz yana bitta Lasetti bor ekan. Bu nechchi?
2010. Demek pul yengi roğa. Şaka mı? Eğer bunu kımmat roğa ki, bunu sizden arzor roğunu minemen de gelirler. 2010 yılı işler çıkarılıyken las etti. Yürgeni kaç oldu bunu? 300 mi yürgen? Metan bor bunda. Yani metalları bor eken. Temir mi skoç mu? Kapron eken. Kapron sen bor. O bu... Apkolunada. Kirasiyası kanı kaya bunu? Kirasiyası 2 tane kanatta petno. 2 tane petno. Yürgen kaç dedik? 305 mi yürgen? Çikolla, koruyla kılıngan salonga. Görüyorsunuzlar. Medya tizimi getirip al verip koyun. Ho, bana. Yaxshi, akkuratni chiroyli holatda mashinaga bir qator qaram mehr berib qo'yilgan, mana ko'ryapsizlar. Xo'p. Gazi bor ekan. Shu skoch ekan lekin. Shunkami nima bu? Shunka bo'lgan ekan. Mechigar pullari ham bor ekan. Qaytib ketdi mana. Mana bu 8 obyomli motoriga metan gazi qo'yilgan, ko'ryapsizlar. Narxi necha pul deydi aka buni? 7000. 7000 kami bor. Bu qanchaga berilmadi? Qancha ko'rsa berib yuborasiz? Savda sormadı hala, kızık kalla telefon kılarsın, geliştirip kemaytırıp berladı. Fakat nakçı biraz mı, barter veren sorusu gelişi orası mı? Barter bu sen, geliş orası. Demek, real nişki bozuları telefon kılarsın, gelişesi. Bağlam açın ömrü zaten koyun. 91 kod bulan. 142. 0305. 0305'e telefon kılıyla, batasıl mağlam otunu, ilgilerini özlerine alıyla.